Salman aka yurtdoshlar 25 fevral 2026 yil navbatdagi press turimizni sotdik. Bu Navoiy viloyati tumaniga bo'ldi. Razmeri bilan tanishtirib, razmeri 1.30ga 2.30 bo'ldi. Poldan 1.25 bo'lgan, заказ bo'lgan. To'la tekindan qilib berganmiz. Буровой truba, покрытый resorlar qo'yilgan. Damas balon qo'yib bergan, Damas balon qo'yib berganmiz. Mana Navoiydan kelib turibdilar. Navoiyda Damas gazi elektromontajlari bo'lyapti. Mana 10 million so'mga фаркоп larni elektromontajlarni bonus qilib berdik. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Bitta мостик, ikkita мостик, 30 dan ziyod prinsipimiz bor. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. Murojaat uchun nomerlarimiz 99 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84 nomerlarga murojaat qilsangizlar, Xudo xohlasa chiroyli qilib bonusini qilib beramiz. Yana Damazni ham elektromontaji bo'lyapti, Xudo xohlasa. Yana Navoiydan, Qiziltepadan kelib olib turibdilar. Kecha ham bitta berganmiz. Shu ekrandagi nomerga murojaat qilsangizlar, Xudo xohlasa фаркоп, elektromontaj tayyor qilib 2 soat ichida, Xudo xohlasa, rozi qilib uzatib yuboramiz. E'tiboringiz katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.